Bizni yoshligimiz juda ham odmi bo'lgan ekan. Xo'sh, yoshligimizda juda sodda bo'lgan ekanmiz. Ota yoki onadan biz qayerdan paydo bo'lganmiz deb so'rab qolsak, "Ha, bolam, seni laylak tashlab ketgan." desa ishonib ketavergan ekanmiz. Bizni enamiz laylak ekan, qachon laylak enam kelarkan deb kutib turarkanmiz. Hozir kelay, laylak tashlab ketganda, dada kimni loh qilyapti, quloqqa deydi, tug'ilganini bilamiz ammo ishonmaydi. Haqiqatan ishonmaydi. O'g'ilcham ayasini so'rab qolibdi. Aya, men qayerdan paydo bo'lganman? A? Desa xotinim nima deyish bilmasa. Senmi bolam? Seni pomidorlar ichidan topganmiz endi. Meni pomidorlar ichidan topgan bo'lsanglar, opamni qayerdan topgansizlar? A? Opangni anorlar ichidan topganmiz endi, anorlar ichidan. Ukamnichi? Ukrayna kartochkalar ichidan topganmiz. Aynanlar. Sen dadam ham qiziq bo'lgan ekan, aya, 10 xonali uyimiz bo'lib, sizni u agrotdan bu agrotdan sudrab yurgan ekan. Endi aka, qishloq joyida bilmadim qanaqa, shahar joyida domda bolalaringiz katta bo'lgandan keyin o'zingizni uyingizda o'zingiz o'g'ri deb bo'lib qolgansiz. Gapirma. Sekin g'ichirlatma. Uyg'onib qolib g'ichirlatma. Dadasi necha marta aytdim sizga, shu eshikni moylab bering, moylab bering. Ha, moylamaganda g'ichirlaydi. Yuragi. G'iq. Hey dadasi, qayting, g'ichirladi, qayting. Na hozir kichkinachasi qarab turgan bola. Ha, dada. Mani uxlat deb o'yladingiz-da? Bolalarimiz shu. Bir er xotin kelishyapti. Gapirmang. Bolalar o'rtada yotishar ekan, er xotini bu boshda, eri bu boshda o'tirar ekan. Agar xotinga erda gapi bo'lsa, boshidagi do'ppini xotin tomonga otib yorar ekan. Do'ppi qaytsa, yes kantak. Qaytmasa, nes kantak ekan. Nurka akamiz choyxonadan kayfi yaxshigina bo'lib uyiga kelibdi, xotiniga gapi borgan, xotinga gapdi, gapirib qo'yay deb boshlab do'pini otamasa choyxonada qolib ketgan ekan. Katta o'g'ilchasining do'pisini olibdi-yu, xotin tomonga otib yoribdi, do'p qaytmasmish. Uxlab qolibdilarmi? Undan kichkina o'g'ilchani do'pisini olib, yana xotin tomonga otib yorsa, yana do'p qaytmasmish. Kichkina bolasini do'pisini qidirasa, o'sha kichkina o'g'ilchasi ikkita do'pini ko'tarib kelib, "Dada, enam uyda yo'q, enasiga ketgan." Sizga bir yangilikni aytaymi? Qanaqa yangilik? Men bir o'z ijodimda keskin burilish yasadim. Xo'sh, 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 xo'sh. Shariat bo'stonida misli asaralidek g'izillab uchib yuribman. Barakalla. Avfarin. Sizni yangi ijod namunalarimdan bahramand etaymi? Nafaqat meni, barchamizni. Qani tinglarimiz. Qizlarga maqollardan bitik qilgan men. Boshlang. Maqollar. Qizlarni yugurgani erga tekkuncha. Yaxshi. Yigitingni ehtiyot qil, dugonangni o'g'ri tutma. Ajoyib. Qizlar yigitini bir marta yo'qotadi. Hurmatli qizlar. Hurmatli qizlar, erkaklar yaxshilikka yetaklar. Bilimi zo'r qiz bir niqtar, figurasi zo'r ming niqtar. Avfarin. Bir balosi bo'lmasa, adnoda qizlar ne qilur? Yigitlar bor, yigitlarning naqshidir. Yigitlar bor, ummon undan yaxshidir. Ofari, bali. She'rlar ham bitgan men. She'rlaringiz ham bor erur. Eshitdirmiz sizni. Folklor yo'nalishinda. Xo'sh. Beda bersang otga ber, qasr qusur chaynasin. Nomer bersang qizga ber, gudok tashlab o'ynasin. Ikkilik ham bor. Qani ishlamiz? Nasihat yo'nalishinda. Bulay desang jannati, normalni yur la'nati. Ajoyib.
Aile doğrusunda ham var. Şunu sormak istedim, var mı? Bağla. Niye bağlar? Erini hatınca. Başlayın. Sviyazka değil mi? Ayarlarını sevgen sözü inamlikiga. Hapa kılsan ketaman inamlikiga. İrka gaytar, hey herkini ne var? İnaynikiga. Hey yok basa var, gidi öyle. İnaynikiga. Yaşlarga ham nasihatim var. Kani iştemiz. Yaş gelin ki yoklarga. Başlayın. Min bir gece. Yopray. Ey yangi uylangan kuyov, bo'lma buncha bo'sh dayov, taqdiringga tam kirgin, kelinchakka dam bergin. Ofarin, ofarin. She'rlaringiz hammamizga yoqdi. Qoyil. Hazır she'rlar yaxshi. Mana shu yerda kecha konsertda qarsak bo'ldi, eslaysizmi? Mana qarsaklar. Qoling qarsaklar. Rahmat. Yaqinda gazetadan men ham bir she'r o'qib qoldim va menga yoqib qoldi o'sha she'rni yodladim. Bu she'rni ustoz san'atkorlar tomonidan to'ylarda, tadbirlarda o'qilganini ham eshitdim, lekin mana shu yerda she'rni, mana shu she'rni o'qish bugun mana shunday chiroyli bir san'at saroyida, mana shu sahnada siz azizlarga o'qib berish menga nasib qilib turibdi. Jiddiy she'r ibodat. İbadet ne? Yaratkenge itaat hem ibadettir. Hakiki bendelik birle sadakat hem ibadettir. Onun birle otan kalbi utar Kabe tavafiden. Agar kumliyini şad etsen şu hizmet hem ibadettir. Haber aldın mı bimardan? Qarindosh, do'st, musofirdan birovni yo'qlasang dildan ziyorat ham ibodatdir. Butun borliq nabodat ham yaratganga itar tasbih. Bobo dehqon ekib yursa ziroat ham ibodatdir. Ibodatdir biror zolim jafokorga desang haq so'z va nodonga sukut qilsang sukunat ham ibodatdir. Agar jufti halol bilan ko'ngil xushlik qilar bo'lsang falak shohid, malak hozir, bu suhbat ham ibodatdir. Sevib mirzo faqat do'stlik bilan dillarni obod et. Agar Alloh uchun sevsang, muhabbat ham ibodatdir. Rahmat. Katta rahmat. Bugun konsert o'zgacha bo'lyapti. Bugun mana shu mazhab turganlaringizni ko'rib o'zimiz ham mazza qilyapmiz, to'g'risi. Rahmat kelganlaringiz uchun juda ham xursandmiz. Shunday ekan, bir minutga mumkinmi? Hozir men gapiraman. Aka, zarur ish bor edi, bir minutga mumkinmi? Nima gap? Tashlaymi nima gap? Sahnaning orqasida mana pul soladigan to'p oldim. Shu egasiga qaytarish kerak. Ye, yasha. Ye? Ichida puli bor-ku buni. Ha, puli bor, puli bor ichida. Ye, qoyil, qoyil. Men qara o'ka. Hozir mana shu tomosha tugadi-ku. Mana guruhdan o'z bolalarni yig'imanda, seni bu oliy janobliging haqida ularga gapiraman. O'zing ham chiqish qilasan, gapirasan. Men nima deyman? Ha, nima deding? Nima deyman? Yo'q. Ya, bu xislatni qanday o'zingda tarbiya qilganing haqida gapirib berasan ularga? Ha, bu oddiy holki, hamma ham shunday qilgan bo'ladi. Ye, bola. Qanaqasiga oddiy hol bo'ladi? Bu senga bir quti gugurt emas bu. Ya, pul bu. Xo'sh. Yoki sen bu pulni topgach haligi deganda, ha? Yo'q, uyatmasmi endi? Rosti. Birovni mulki bo'lgan. O'rtoqlar! O'rtoqlar, bizning oramizda mana shunday insonlar bor. Bu insonlar bizning faxrimiz. U pul topib qancha ekan? Sanaganim yo'q. Sanamapti ham. Hatto ichini ochib ham ko'rmapti, qarang. Yo, ochib ko'rdim. Ochib ko'rdim. Nima? Ochib ko'rdim. Nima ochding? Nimaga ochding?
Nimaga ochding? Men buni haligi. Ey, valdiraman. To'g'risini ayt menga. Baribir sotda birinchi guvoh men bo'laman. Qayerdan? Sotda. Ey, qanaqa sot aka? Ey, qanaqa sot? Ey, bola. Sen nima deb o'ylavding? Buni egasi hozir topiladi. Ichida puli kam ekan deydi. Keyin sot. Ey, qancha bo'lsa shuncha tekka aram yo'q puliga ekan. Sot deb odamni qo'rqitmang o'zim. Ana, ana. Demak, sen qanchaligini bilasan buni? Ey. Turing, sot kelyapti. E, men nima qilaman? Qanaqa sotdagi odam qo'rqdi. Men guvoh emas. Baraka. Yugur bor. Qayerdan topdingsa o'sha joyga tashla. Xo'p, xo'p. Men ham ko'rgan yo'q, sen ham ko'rganing yo'q. Menga qara. Ha. Keyin qayerga tashlaganingni ishim ko'rsatmasa, menga kim aytasan, tushundingmi? Yugur, yugur, yugur. Tez yugur, tez yugur. E, nimandir izlab kelyapti opa. Akara, kechirasizlar. Mabodo. Yo'q. Mabodo pobodo biz topganimiz yo'q. Pulingizni yo'qotgan joyingizdan qidiring, yo'qotgan joyingizdan. Meni pul yo'qotganimni sizlar qayerdan bildinglar? Ana, boshlandi sot. Sot boshlandi. Ha, biz ko'p pul topganmiz, singlim, qaysi biri sizniki? Anaqa, ichida o'zimni rasmim bor. Qarab ko'ring. Ko'rsizmi shu? Qayerda tushgansiz birasimda? To'g'ri xonada tushganmi? Bitta maslahatim bor sizga. Mana shu rasmingiz mahallangiz kirish joyiga katta qilib osib qo'ysangiz, umrbo'y to'g'ri tushmaydi mahallangizga. Rahmat. Yana bitta rasm bor. Qanaqa rasm? Xo'jayinim bir negir yigit bilan rasmga tushgan. Ko'rdingizmi? Qani? Qaysi bir negir bilan? To'g'ri sizniki ekan. Ber. Keregasiga. Ko'rib, sud demasangiz bo'ladi. Sanab oling singlim. Nega? Nega? Yana ertaga bolani boshini og'ritib yurmang deyman-da, sanab oling. Yo'q. Rahmat sizlarga. Sanashni hojati yo'q. Biz sizlarni oilaviy muxlislarimiz. Juda bir sevib tomosha qilganmiz. Mana shu zalga men qavmi qarindoshim bilan birga kelganman. Ye qo'ying. Pulim top berganlaring uchun bir mukofot qilsak. Mana xo'jayinim ham shu yerdalar. Xo'jayinim ikkalamiz sizlarni bir mehmon qilsak. Yo'q. Aldi. Aldi atdi, aldab sutga olib boradi hozir. Qana qo'yarmi? Yo'q, bizga kerak emas. Aldamayman. Chin dildan, chin dildan iltimos. To'g'risimi? Boraylik, yur, qorin ochib ketdi, boraylik. Biz ko'pchiligimizdik. Ha, biz ikkalamizmasda. Qancha? Biz ko'pchilik. Mana misol uchun hozir chaqiramiz. Hammasi jitta bitta. Mana Xuvayda Jumayeva. Xonanda Alijon Isoqov. Hamkorlarimiz, ijodiy guruh hamkorlarimiz. O'ktam Qoraboyev. Futbolistlar guruhi. Va o'zbek futbolining kelajagi Istiqlol futbol komandasi. Sahnalashtiruvchi rejissyor Dilshoda Abduvasiyeva. Qarsaylar bo'lsin. Rassom Bobur Qurbonov. Musiqa Javlon Qilichev, Jamshid Qosimov, Navruz Abdullayev. Men siz bilgan o'sha tishami. Grimchi qizlarimiz va Tosh Muhammedova, Vazira Suparova, Kamola. Konsert tashkilotchisi Kulgu Pirus teatri direktori Akbar Rajabov. Hamda bugungi kunimizni bir umrlik tarix suratga olgan Qobuljon Sotimov boshchiligidagi Bekshog video studiyasi. Konsertni o'tkazishda yaqindan yordam berganliklari uchun Toshkent shahar hokimligiga, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga, O'zbek Navo estrachmasiga, Istiqlol san'at saroyi ma'muriyatiga, hamda yoshlar teleradio kanaliga, hamda Igor Yosis jamoasiga, oper guruh yigitlariga, Qaxtaqa guruhi Tohir Rahimov, Sohib Hasanov. Shuncha ko'p bizga. Bugungi mana shu 1.5 soatlik tomoshamizga biz qariyb 1 yil mehnat qildik. Demak, mana shu tomoshamiz sizlarga yoqqan bo'lsa, 1 yil umrimiz zoyi ketmagan ekan. Rahmat. Shunday ekan, bugun tomoshadan chiqqandan keyin bugungi tomoshamiz to'g'risida fikr va mulohazalaringizni bizga xohlagan yo'lda jo'nating. Bu sizni fikrlaringiz kelasi yil bizni nima to'g'risida ijod qilishimizga asos bo'ladi. Shunday ekan, bugunchalik, hozirchalik sizlar bilan
xayrlashamiz. Yurtimiz tinch bo'lsin. Sog' va salomat bo'linglar. Bir-biringizni asraysizlar. Kelganlar uchun rahmat. Singilingiz ko'nglingiz olsin bahar. Sözüm şartta kesip taşlayman Hoş gelipsiz aziz muhlisler Tamoşanı dikkat boşlayman Tandam atıp kahkaha Kahkaha, kahkaha Özüm koyup Big Shoh video studiyasi shirin orzularingizning tiniq aksidir. Big Shoh